Migratsiya agentligining Telegram kanalida e'lon qilgan. Qancha vaqt ketdi keyin ketishingizga? Bir hafta o'tib javoblar keldi. Men pulimga uxladim. Birinchi shok nimada bo'ldi? Ko'plar bargini yurganmiz. Bu ishimizga pul to'lamaydi. Vaqt kelsa urishardi. Falonchi davlatda ish bor ekan. Migratsiya agentligiga kelib, shartnoma qilishingiz kerak. Bizni ahmoq qilishyaptimi? Bu imtiyozlarni davlat qaytarib oladi. Yeb-ichalik tekin. Yotoq-joy firma tomonidan. Viza va aviabilet xarajatlari qoplab berilyapti. Ishonmadim bu narsaga. Bitta konsaltingga 36 million so'm pul bergan ekan. Yana bir sal og'riqli savolim bor-da. Yo'q, sen qozoq, yo sen o'zbek. Buni yashirmasdan bemalol ayting. Migratsiya $2000 pul bergan ekan. Hosil yaxshi bo'lmagan. Bu holatiga kulishimni ham, yig'lashimni ham bilmadim. Bloklaringizni ko'rib turaman. Bir qiziqarli o'yinlar o'ynaysizlar. Firmamizga ertalabki 4:00 da yetib borganmiz. Soatiga o'sha payt 11.44 funtdan berardi. Qancha soliq qaytarib oldingiz? 20 million so'm Buyuk Britaniyaga ishlab kelaman. Assalomu alaykum azizlar. Bugun podkast formatidagi yana bir loyihamizga guvoh bo'lasiz. Yoqadi degan umiddamiz. Migratsiya agentligi deganda ko'pchilik chet elda ishlash, uning shart-sharoitlari va shunga o'xshash faktlar bilan qiziqishadi. Falonchi davlatda ish bor ekan, sharoitlari yaxshi ekan, oylik maoshlari yaxshi ekan, men ham borsam bo'ladimi degan savollar qiziqtiradi va qaysidir chet elda borib ishlab kelgan inson bilan muloqot qilganlari keladi. Chet elga borib kelganlarning ko'pchiligi bordim, ko'rdim, pishdim deb javob berishadi. Bugun bizning studiyamizda ana shunday pishib kelgan mehmonlardan bittasi o'tiribdilar. Mirkomil. Mirkomilni menimcha ko'pchilik taniydi, chunki Mirkomil 100 mingga yaqin obunachilarga ega blogerlardan bittasi. O'zining Instagram sahifasini yuritadi va mavsumiy ish dasturining faol ishtirokchilaridan biri. O'zingizni tanishtiring, Mirkomil. Mening ismim Mirkomil. Jizzax viloyati G'alarol tumanida shu 2 yildan beri shu Buyuk Britaniyaga mavsumiy qishloq xo'jaligida ishlab kelaman. 2025-yilda ham ishlab keldim. Qaytganimga 1 oymi bo'ldi. Taklifnoma kelgan bizaga. Hozirda hujjat ishlarini davom ettiryapmiz. Xudo xolasa may oyida yana qaytib ketamiz 2026-yilga. Ikkinchi marta ham ish beruvchidan o'zingiz shartnomani olib ishlab keldingiz. Uchinchi martasiga endi ketyapsiz, to'g'rimi? Endi ketaman. 2026-yilga 3-martasi. Uchinchi martasi juda ham faol ishtirokchisi ekansiz. Umuman bu dastur haqida qayerda eshitgandingiz? Umuman bordingiz, og'ir-yu, yengil-yu boshidan boshlab bir aytib bering. Hammaga bu qiziq albatta, chunki bilasiz, yaqinda onlayn va offlayn tanlovlar tugadi. Birinchi marta ketayotgan dasturning ishtirokchilari bor, bularga bu qiziq. Agar birinchi boshdan boshlaydigan bo'lsam, men universitetda o'qiganman. Jizzax pedagogik universitetida, jismoniy madaniyat fakultetida o'qishimni tugatganimdan keyin baribir ishlashim kerak, qayerdadir, qanchadir vaqt qurilish sohasida ishladim, shunaqa ishlarda ishladim. Keyin bir tanishim shu migratsiya agentligi orqali tanlov bo'lishini aytib qoldi. Shu tanlovda bir omadimni sinab ko'rmoqchi bo'ldim. Migratsiya agentligining Telegram kanalida e'lon qilgan. O'sha paytda registratsiyada o'tganman. Qanchadir vaqtdan keyin test bo'lishini aytdi. Testdan ham muvaffaqiyatli o'tganimdan keyin menga suhbat jarayoniga taklifnoma keldi. Ya'ni suhbatga borish. Shu joyda bitta savol. Mirkomil, test jarayonidan o'tdim deyapsiz. Test nimadan iborat? Test jarayoni bizga topshirgan payti sal boshqacharoq edi, ya'ni oddiyroq edi. Oddiy deganda hozirgisi ham oddiy. Rus tilini o'rta darajada biladiganlar uchun ham oddiy hisoblanadi. Hozirgisi salgina ko'rinishi o'zgargan, ya'ni biza maktab payti aytardik, ochiq test, yopiq test, xuddi shu ko'rinishda bo'lgan. Testdan keyin meni suhbat jarayoniga taklif qildi. Bu yerda boyagi xopis vakillari ishchilarning hammasini suhbatdan oldin ish jarayoni bilan, u yerdagi vaziyatlar qanday, hammasi bo'yicha to'liq ma'lumot berib o'tdi. Undan keyin har bitta viloyat bilan alohida ajratib, keyin suhbatga ham misol uchun bir kishi emas, misol uchun bitta xonada bo'lsa 5-6 kishi birdan kiradi. Undan tashqari yana 5-6 kishi boyagi kuzatib turib, shunaqa jarayondan o'tganmiz suhbatda. To'g'risi men o'zim suhbat jarayoniga borganimda o'taman deb o'ylamaganman. Shunchaki boyagi omadim sinab ko'rish uchun topshirganman, ishtirok etganman. Endi Mirkomil, o'tdingiz tanlovlardan, sizga elektron pochtangizga siz o'tdingiz, qabul qilindingiz deb keldi. Qancha vaqt ketdi keyin ketishingizga? Men hozir aniq eslayman. 2023-yil 23-noyabrda suhbat jarayoniga ishtirok etganman. Bir hafta o'tib javoblar keldi. Shunda 30-noyabrmi, 1-dekabrmi shunga to'g'ri keladi.
Ana undan keyin menga xabar keldi migratsiya agentligi tomonidan. Siz tanlovdan muvaffaqiyatli o'tdingiz. Endi siz migratsiya agentligiga kelib shartnoma qilishingiz kerak dedi va men 7-dekabrdan kechikmasa holatda migratsiyaga borib shartnoma qilib keldim. Ya'ni shartnomada boyagi biz o'zimiz bilan kafil olib borishimiz kerak. U kafil nima uchun kerak? Biz Buyuk Britaniyada qolib ketmasligimiz uchun nelegal Maqomga o'tib qolish. bu tomonlari ham bor. O'shaning uchun biza kafil bilan borilgan va kafilda ma'lumotlari ham kiritilgan. Shundan keyin bizga bosqichma-bosqich hujjat ishlari davom etdi. Bizadan so'ralgan ma'lumotlarni berdik, ya'ni bizada anketa to'ldirildi, ya'ni o'zimiz haqimizdagi ma'lumotlar. Undan keyin tibbiy ma'lumotnomalar, bu hujjatlar qilingandan keyin bizaga vizaga to'lov jarayoniga to'g'ri kelyapti. Meni shartnomam 10-mayga to'g'ri keladi, ya'ni borishim kerak edi. Shu bilan birinchi sezonni boshlab olganman. Qarang, Mirkomil, o'sha vaqtda siz biletni o'zingiz sotib oldingiz, viza xarajatlarim o'z hisobingizdan O'zim bo'ldi. hisobimdan bo'lgan. Endi hozirgi ketayotganlar bilan agar suhbatlashgan bo'lsangiz, viza va aviabilet xarajatlari qoplab berilyapti. Qachonki o'sha ish beruvchi bilan mehnat shartnomasini tuzgandan so'ng mehnat shartnomasini xorijiy ish platformasiga yuklaydi. Yuklashgandan keyin bu yerda o'sha 3 ish kundan kechiktirmagan holda agar hamma dokumentlari to'liq onlayn tarzda yuklansa, kompensatsiya qilib qoplab beriladi. Bu ham bir imkoniyat. Bu safar borganingizda siz ham shu imkoniyatdan foydalaning. Aslini aytadigan bo'lsam, bu imkoniyatdan shu yil foydalandim. Foydalandingizmi? O'sha pullarni qaytarib oldim. O'zimdan tashqari qolgan sheriklarimga ham yordam berib, bu pullarni qaytarib oldik. Bu bizga yaratilgan imkoniyat desam to'g'ri bo'lar. Rivojlangan davlatlarga ketayotgan har bitta fuqaromiz shunday bir imtiyozlardan foydalanishlari mumkin. Qachonki tashkillashtirilgan mehnat migratsiyasiga ketishsa, yakka tartibda borishsa, bunday imkoniyatlardan foydalanishmaydi. Yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Agar migratsiya agentligi orqalimi, xususiy bandlik agentligi orqalimi tashkillashtirilgan tartibda ketib, o'sha qonunni buzib yoki ishchi viza talablarini buzgan holda shartnoma talablarini buzib, nolegalga o'tsa, o'sha vaqt kelganda qaytib kelmasa, bu imtiyozlarni davlat qaytarib oladi. Bu yog'i ham bor. Shuni ham e'tiborga olishingiz kerak, chunki sizda juda ham ko'p obunachilaringiz bor. Aytib o'ting, shu narsaga e'tibor berishsin. Bunday holatlar yo'q emas, afsuski bor. Bu o'sha talablarning buzilish holatlari nafaqat o'zlariga, balki ulardan keyingi boradiganlarga, umuman davlatga nisbatan o'sha ish beruvchini salbiy yoki ijobiy fikri tug'ilishida juda ham katta omil hisoblanadi. Xo'p, Mirkomil, shartnomangiz chiqdi, siz ketdingiz, Angliyaga yetib bordingiz. Qaysi joyda bo'lgansiz? Qaysi hududda? Shotlandiyaga yetib bordingiz. Undan keyin birinchi 24 soat qanday o'tdi? Birinchi shok nimada bo'ldi? Biza Shotlandiyada firmamiz lokatsiyasi Shotlandiyada bo'lgani bilan bizaga Hobbs tomonidan Londondagi Heathrow aeroportiga biletimizni olishimizni aytdi. Keyin biza 10 soat avtobusda yurishimiz kerak edi. Aeroportdan joy yetib borish transfer. Yetib borish uchun 10 soatlik avtobusda yurishimiz kerak. Birinchi bizada paydo bo'lgan narsa baribir atrof muhitga qaraysiz, his-tuyg'ularga to'g'risi boshqacha. Biz kechasi yurganmiz, firmamizga ertalabki 4:00 yetib borganmiz. Uyqu bo'lmagan, charchoq bo'lgan. Birinchi kun bordik, bizni joylashtirishdi. Ko'pchilik dam oldi. Bizada ozroq qiyin bo'lgan birinchi yil borganimizda, sababi o'sha yili hosil yaxshi bo'lmagan, ya'ni ish bo'lmagan. Biz borganimizdan keyin bir hafta, taxminan 8 kun yoki 9 kun biz hech qayerga ishga chiqmasdan yotganmiz. Demak, bu force major holat, ya'ni ish beruvchidagi hosil, bu tabiiy bir hodisa. Bu narsa bizaga shartnomada ko'rsatilgan, eng qizig'i ko'rsatilgan. Bu narsaga shartnomani o'qigan odam bu vaziyatni tushunadi. Agar shartnoma o'qimasdan imzo qo'ygan odam firmadagi menejerlarga qanaqadir norozilik bildirishi mumkin. Shunaqa holatlar ham bo'ldi. Keyin ular shartnomani eslatishdi, ortiqcha gap bo'lmadi. Lekin 9 kun dedim, 8 kun dam olganimizdan keyin ish boshlandi. Ancha charchoqlar ham bahonada chiqibdi. O'sha 10 kun uchun sizlarga oylik to'langanmi, to'lanmaganmi? Yo'q, to'lanmagan. 10 kun yotganingiz birinchi shok bo'ldimi sizga? Yo'q, menda o'zimda shok bo'lgan narsa endi ish jarayonida bo'lgan. Ya'ni ish kam bo'lganligi uchun kuniga 8 soatdan deyilgan, shartnoma 8 soat o'rtacha ish soat deyilgan. Lekin biza birinchi kundan chiqdik, 4 soat ishlaganmiz. Ya'ni nima ish qilganmiz? Qulpnoylar bargini yurganmiz. Men o'yladim, bu ishimizga pul to'lamaydi.
Bu qanaqa ish? Bizni ahmoq qilishyaptimi? Nahotki shu ishga ham misol uchun soatiga o'sha payt 11.44 funtdan berardi. Shuncha pulni bizlar shu ish uchun beryaptimi? Bular aldayapti bizni degan xayollar o'tgan. Baribir sheriklarimiz bilan shu gaplashganmiz. Keyin oylik tushdi. Yo'q, rostdan pul bergan bizga. Biz xursand arzimagan ish uchun. Bizga minimum beriladigan soat haftasiga 32 soat. Ya'ni o'shanga hisoblab berilgan. Agar biz 30 soat haftasiga ishlasak ham bizga 32 soatga pul to'laydi. Chunki shartnomada shunaqa berilgan. Shartnomada agar ish bo'lganda edi, biz ishlayverardik. Ishlayverardik. Sizda ish bo'lmaganligi uchun biz shuncha ishladik, yaxshi. Agar bizga shu yerda qo'shimcha aytib o'tay, haftasiga 48 soatdan oshib ketsa, bizga qo'shimcha ish haqi to'lanadi. Ortiqcha 8 soatdan oshgan har bir soatimizga ham 1,5 barobardan to'laydi. Keyin 48 soatdan oshgan soatga ham shunaqa qo'shimcha ishga 1,5 barobardan haq to'lanadi. Bu yaxshi. Siz uchun birinchi shu qulupnayni bargini tersangiz ham shartnomadagi summani sizga to'lashgan. Endi qarang, Mirkomil, Angliya mavsumiy ish, Instagramda ham juda ham ko'p yoritiladi. Bu yoqdagilar ham juda ham ko'p qiziqishadi, tanlovlar juda ham qizg'in o'tadi. Har xil stereotiplar ham bor to'g'risida. Shuncha to'laydi, shuncha to'lamaydi. Ish sharoiti ham bunaqa, boshqa o'sha stereotiplarni qay darajada haqiqat yoki qay darajada haqiqatdan uzoq bo'lgan gaplar? Juda ko'pchiligi haqiqatdan uzoq desa ham bo'ladi. Masalan, juda ko'p Instagramda ko'raman, yeb-icharing tekin, yotoq-joy firma tomonidan deyiladi. Yo'q, hech qaysi firmada menimcha yotoq-joy tekin emas. Biz haftasiga hozirgi kunda 70 funt sterling biz ishlagan haqqimizda qolinadi. Undan tashqari yeb-ichishimizga haftasiga 40 funt deylik. 40 funt, 50 funt. Shartnomada ko'rsatilgan, Yo'q, bu produktimizga, ya'ni yeb-ichishimizga o'zimizni oyligimiz olganimizdan keyin magazinga, supermarketga borib o'zimiz bozorlik olib kelamiz. Bu ishlarga firma aralashmaydi. Faqatgina biz turar joyimiz karavan deyiladi. Karavanimiz uchun firma o'zi pul oylik berishdan oldin bizdan ayrilib qolinadi 70 funt. Sizlarning ishlarga topgan pulingizdan to'g'ridan-to'g'ri yotoq joyiga to'lanadi. Yotoq joy haqida ozgina tasavvurga ega bo'lishlari uchun boradiganlar. Necha kishi yotasizlar yotoq joylarda? Hamma sharoitlar bormi? Yashash sharoitinglar qay darajada munosib sizlarni ishlab qaytib kelib dam olishingiz uchun? To'g'risini aytsam, men uchun komfort yotoq joylar 3 kishidan 5 kishigacha turish mumkin. Bitta karavan deymiz. Ya'ni bitta xonada 2 kishi, 1 kishi, oilaviylar uchun ham alohida xonalar bor. Dush, hamma narsa sharoitlari zo'r, oshxonada ham hamma narsa bor, hamma sharoit bor. Ishdan qaytib kelgandan keyin charchab qolmaysizlarmi? Ovqat kim qiladi? Yoki bir kundan dejurstva qilib navbatchilik qilasizlar? Topdingiz. Endi men o'zimizda shunaqa. Misol uchun biz bu yil ishladik, 5 kishi bo'lib ishladik. 5 kishi bo'lgandan keyin 1 kishi ertalabdan kechgacha dejur bo'ladi. Ya'ni ertalab turadi, zavtrak tayyorlaydi, obedga ham kelsak bizdan oldinroq chiqadi. Ya'ni bizdan oldinroq deganda ishdan emas. Biz sekin xonamizga borganimizcha sal yugurib boradidagi. Ba'zi firmalarda ya'ni bir 10 kilometr, 15 kilometr uzoqqa borib avtobusda ishlashi mumkin. Ular o'zi bilan ovqatni olib oladi. Bizda lekin yaqin bo'lganligi uchun xonamizga kelib obed qilib ketamiz. Mirkomil, endi ko'pchilikka qiziq, buni yashirmasdan bemalol ayting. Ish beruvchilarning munosabati qanday? Qat'iymi, qattiq qo'lmi yoki muloyimmi? Bizning firmamizdagi ish beruvchilarimiz bizda men uchun ma'qul keladi. Ya'ni siz aytayotganingiz o'ylashingiz mumkin, yo'q, ish boshqaruvchilar qanaqadir qattiqroq bo'lishi mumkin. Yo'q, bizda bunaqa tizim emas. Bizda hamma ish aytiladi. Hamma o'zimiz ishimizni bilamiz, qilamiz. Bizga ortiqcha gap so'z yo'q. Ishni nazorat qiluvchilar vazir deyiladi. Vazirlar ortiqcha gap yoki so'z yo'q. Qaytamiga ular bilan hazil-huzul, xuddi 10 yillik tanishdik. Birga suhbat qilamiz, birga muhokamalar bo'ladi ish beruvchilar bilan. Boshqa davlatdan kelgan ishchilar bilan munosabatlaringlar yoki bir qiziqarli voqea bo'lgandir, boshqa bo'lgandir. Bu yil Qirg'izistonning fuqarolari ham keldi. Biz yaxshi chiqishib ketdik. Qirg'iziston, Qozog'iston o'zi yaxshi bir-birimiz bilan muloqotimiz. Endi bir xil deyarli bitta millatimiz. Bir-birimizga yaqin bo'lganimiz uchun birga ishlaymiz, lekin yaxshi. Bizda hech qanday ajratish, yo'q sen qozoq, yo'q sen o'zbek degan narsa yo'q. Hammamiz bir. Ahil, eng qizig'i ahil. Juda ham ahil. Juda ham ahil. Vloglaringizni ko'rib turaman. Bir
qiziqarli o'yinlar o'ynaysizlar, ishdan chiqqandan keyin baribir uzoqqa otish, har xil o'yinlaringlar men har doim ko'raman, skochlar bir-biringlarni bog'laysizlar, xullas o'zinglarni zeriktirmaysizlar. Endi qarang, ishlayapsiz, boshqa davlatda, boshqa sharoitda, har xil millat vakillari bilan muloqotga kirishyapsiz. O'zingizda qanday o'zgarish sezdingiz? Hech qanaqa o'zgarish bo'lmadi desa noto'g'ri bo'ladi. O'zgarish bo'lgan, baribir fikrlashda, odamlarni qilayotgan ishini ko'rib ham nimadir o'rgansangiz bo'ladi. Asosiy u yerda boyagi madaniyati, bir-biriga bo'lgan hurmat juda yuqori. Britaniya fuqarolarida endi men ko'rgan narsam shunaqa bo'lgan. Bir-biriga, yo misol uchun migrant bo'lganim bilan menga hech qanaqa boshqalarga qaraganda boshqacharoq munosabatda emas, hammaga bir xil chiroyli muomalada men sezganim shu narsa. Endi qarang, blogerlik faoliyatini ana shu yerga borib boshladingiz, to'g'rimi? To'g'ri. Qancha podpischi yig'dingiz? 100 mingga yaqin Bu kichkina son emas. Bu fikr qayerdan paydo bo'ldi? Shunchaki boshida o'zingizni kundalik hayotingizni aytib o'tardingiz. Sizdagi obunachilarning ko'pligi ham Angliyada mavsumiy ishga qiziquvchilar ko'pligidan dalolat beradi. Chunki sizning yo'nalishingiz asosan shu. 100 ming, 90 mingdan ortiq obunachi yig'ish bu o'zi emas. Hattoki mana hozir boshqa mavzularni qo'shsangiz ham mana shu blogni yuritib, reklamalar olib, daromad qilishingiz mumkin, to'g'rimi? Bu yo'nalishga kirishimda to'g'risi o'zim sal tortinchoqroq, shunaqa. Lekin ishlaringiz ancha professional. Videolaringiz, montajlaringiz ancha professional. Balki hozirlar endi o'rgangan bo'lishi mumkin. Bu yo'nalishga kirishimda asosiy do'stim bor. Hozir Medinstitutimiz, Medinstitutda o'qiydi. To'g'risini aytsam, majburlagan desam ham qarshi boshladiganlar, sizga motivatsiya berganlar. Juda ko'p vaqt kelsa, do'stim bo'lsa ham vaqt kelsa urishardi. Mana shu narsani qilishing kerak, mana shu narsaga qiziqish yuqori. Qanaqa do'stingiz borlar? Shunday. O'sha do'stim orqali yo'nalishni to'g'riladik. Endi bu yerda faqat men desam xato bo'ladi. Men atrofimdagi sheriklarim qo'llab-quvvatlaydi, ular ideya beradi, o'shalar misol uchun mana shunaqa video qilaylik. O'zimiz uchun qiziq. O'zimizni zeriktirmaymiz. Sheriklarimiz bilan ahil-inoq bo'lganimiz uchun menimcha ko'pchilik biz videolarimizga ham qiziqadi. Endi mavsumiy qishloq xo'jaligi o'z nomi bilan mavsumiy qishloq xo'jaligi. Ana shu yerdagi mahalliy tajribadan nima o'rgandingiz qishloq xo'jaligi sohasiga qanaqa tajriba orttirdingiz? Masalan, sizga hozir parting ochishga pul berib parting ochgin, klubni yetishtirgin desa olib keta olasizmi shu ishni? Keta olaman. Olib ketasiz, молодец. Shu joyda bitta men aytib o'tib ketay, Xalqaro migratsiya tashkiloti bilan birgalikda aynan xorijda ishlab qaytib kelganlar uchun grantlar e'lon qilinadi har yili. Ko'rgan bo'lsangiz biz ham e'lon beramiz. Har yili ana shu grantda nafaqat xorijda ishlab kelgan fuqaro, balki uning oila a'zolari, farzandlari va ayoli ham ishtirok etishi mumkin. Ana shu grantlardan foydalanib, faqat bitta sharti bor. 1 yil davomida o'sha Xalqaro migratsiya tashkiloti bilan aloqada bo'lib turish kerak. Shu grantni, shu qo'llab-quvvatlovi qay darajada inson hayotiga ijobiy ta'sirini ko'rish uchun ular ham kuzatib turishadi. Xohlasangiz shu grantlardan foydalanib qandaydir bir tadbirkorlikka yo'lga qo'yishingiz mumkin. Men o'zi bu Buyuk Britaniyaga borishdan maqsadim bo'lgan. Ya'ni o'zim sportchi, sport bilan hozirgacha muntazam shug'ullanib kelaman. Borishning asosiy maqsad o'zimga shaxsiy zal qilish, ya'ni qaysi turi bilan shu sport? Kickboksing turi bilan. Kickboksing demak, bemalol ochsangiz bo'ladi yo'lga. O'sha o'zim shaxsiy zal ochish, ya'ni o'zimni trenerlik qilish. Buyuk Britaniya ketishdan oldin ham trenerlik qilganman. Shogirdlarim ham anchagina chempion shogirdlarim bor. Hozirgacha chempion shogirdlaringiz. Respublikasi chempionlar bor ichida. Siz O'zbekiston uchun kerakli kadr ekansiz, juda ham kerakli kadr ekansiz. O'sha maqsad shu bo'lgan aslida. Ba'zi bir kamchilik uyda, misol uchun shu moliyaviy xarajatlarni qoplash bo'lgan, asosiy maqsad. Hop, yana necha yil ishlab kelsangiz, o'sha moliyaviy xarajatlaringizni bemalol qoplay olasiz. Qiziq joyga keldik, bir komil sezgan bo'lsangiz. 2 yil desak, boyagi zalimni ham bitirib olsam kerak. Demak, kelajagingizga investitsiya qilish maqsadida hozir ishlayapsiz. Demak, kimdir mahkam bank to'plab turibdi pulingizni, otangiz, onangiz, to'g'rimi? Endi qarang, moliyaviy tomoni eng qiziq joyida. Ketadiganlarga borib endi rejalashtirayotganlarga qanday muhim moliyaviy maslahatlar bera olasiz? U yerda nimalarga ko'p sarflab yormaslik kerak, nimalardan tejash mumkin? Britaniyaga borib mavsumiy ishlarda ko'p kuzatiladigan holat ko'proq Britaniyadagi mahsulotlarga qiziqadi. Ya'ni misol uchun oddiy misol kiyim deylik, kiyim-kechak qimmat, baribir o'zimizda qaraganda ancha qimmat. O'zbekistonga o'sha kelsa, misol uchun bittamiz 3 ta olish mumkin. O'sha tomondan aytishim mumkin, chunki o'zim xato qilganman, shunaqa
Boshingizdan o'tgan. Boshimdan o'tgan. Keyingi yil borsam o'sha xatoni qilmayman. Bordikmi, ishlab uyga yuborish kerak. Eng qizig'i uyga yuborilmasangiz baribir o'sha pul o'sha yerda yo'q bo'lib ketadi-da. Ishlatib qo'yasiz. Maslahatim ishlagan pulni yeyishingizga olib qoling. Hoziroqqina qo'shimcha zapas deymiz. Qo'shimcha holatlarga. O'shanaqa holatga olib qolish kerak. Qolganini to'liq uyga yuborish maslahat beraman. O'zim ham xudo xolasa keyingi shunaqa qilaman. Pul o'tkazish asosan ilovalar bilan avvalgi 5-6 yil oldin Rossiyada ishlaganlar bankka bor, yo'q bunaqa narsa yo'q. Hozir zamonaviy TransferGo degan ilova bor. Tezkor, ishonchli, katta pul yuborgan taqdiringizda ham qanaqadir muammo bo'lmaydi, tez ishonchli o'tadi. O'zbekistonga xohlasangiz so'm, xohlasangiz dollar ko'rinishida yuborsangiz bo'ladi. Bu yerda funt sterlingni olasizlar. Funt sterlingni olamiz. Funt sterling kursga qarab so'mga, dollarga to'g'rilab shu ko'rinishda yuborsangiz bo'ladi. Shu joyda yana bir muhim ma'lumot eslatib o'tishim kerak. Moliyaviy savodxonlik joyi kelganda, Migratsiya agentligining YouTube sahifasida moliyaviy savodxonlik bo'yicha onlayn darslar joylashtirilgan, ya'ni Xalqaro migratsiya tashkiloti, Markaziy bank va Migratsiya agentligi hamkorligida ishlab chiqarilgan juda ham tushunarli bo'lgan video darslar bor. Shu video darslar orqali ham siz moliyaviy savodxonligingizni oshirishingiz mumkin. Migratsiya agentligida nafaqat Angliyaga, balki har qanday davlatga ketishdan oldin ko'niktirish darslari bor. 1 oy davomida ko'niktiriladi. Ana shu davlatning demak madaniyati, qonunchiligi, migratsiya qonunchiligi asosan o'rgatiladi. Bundan tashqari moliyaviy savodxonlik bo'yicha ham darslar bor va ana shu darslarda o'zlashtirib, yaxshilab o'qib ketgan odam menimcha siz aytgan kamchiliklarga yo'l qo'yishmasa kerak. Bundan tashqari yana bir sal og'riqli savolim borda. E'tibor bergan bo'lsangiz, shu kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda ana shu Angliyada kuryerlik, ya'ni yetkazib berish xizmatida ishlayotgan hamyurtimiz o'zlarini har kunlik o'sha londonlik kuryer Instagram sahifalarining nomi har kunlik ishlarini olib ko'rsatib yuradilar va yana bitta o'sha bloglarida shunda ham bir qanaqadir o'zlarini chiroyli tutmadilar va bu muhokamalarga sabab bo'ldi. Hattoki o'zlarining obunachilar ham bu ishlari noto'g'riligini boshqa hammasini aytishdi. Ko'zingiz tushdimi shu narsaga? Siz fikringiz qanaqa shu narsaga? Endi baribir xorijda ishlab kelgan odam sifatida bir fikringizni bilaylik. Xorijga borganimizdan keyin baribir siz boshida aytib o'tdingiz, bizga ko'niktirish, u biza borayotgan davlatni madaniyati bu yo'nalishda, misol uchun men o'zim borishda olinam, migratsiya agentligi tomonidan tushuntiriladi. Borgandan keyin biza o'sha qonunlariga baribir amal qilishimiz, ularning odatlariga hurmat bilan qarashimiz kerak. Agar bizlar qonunlariga, qarorlariga hurmat bilan qaramasak, bizlarga ham qarashlar o'zgaradi. Keyin bizga ham hurmat yo'qoladi, muomalasi o'zgarishi mumkin. Chet davlatga bordimi, fuqarolarimiz shuni tavsiya beraman. O'zimizni tarbiyamizni chiroyli tomonini ko'rsatishimiz kerak deb o'ylayman-da. Endi Mirkomil, ozgina hissiyotlaringizga tegishimiz mumkin. O'sha yerda ishlayapsiz, yuribsiz. O'zbekistondagi eng sog'ingan narsangiz nima? Nimani eng ko'p sog'inasiz? O'zbekiston ovqatlarini sog'inadi. Men uchun O'zbekistondagi milliy taomlarimiz eng zo'ri hisoblanadi. Bitta men uchun emas, barcha musofirlarda ham shunday bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bormoqchi bo'lgan yigit va qizlarimizga qisqa 3 ta maslahat. Birinchi navbatda migratsiya boshqa hech qanaqa konsaltingni aralashtirishni xohlamayman. Ozroq cho'ziladi shu mavzumiz. Menga ko'pchilik yozadi, mana shu konsaltingga 2,5 million so'm berdim, bunisiga 3,5 million so'm. Keyin o'shalar 2 oy, 3 oydan keyin yana yozadi. Men pulimga uxladim, men yo'qolib qoldi konsalting, pulim qaytarib bermas ekan. Kuni kecha, masalan, hozir intervyu bo'lsa, kuni kecha yozib bitdi. Opamiz Xorazmdan ekan. Bitta konsaltingga 36 million so'm pul bergan ekan. Aynan mana shu Angliya mavsum ishga. Mavsum ishga borishdim. Qanday siz ishondingiz desam, yo'q, o'sha ularda rasmiy joyi bor ekan, rasmiy litsenziyasi bor ekan. Keyin aytdim, "Opa, siz aldangan bo'lishingiz mumkin. Buni yaxshilab tekshirish kerak, hujjatlar ko'rish kerak. Tushunmasangiz, misol uchun migratsiya agentligiga borishingiz kerak. Migratsiya agentligi bilan bo'ladigan narsa." Bitta akamizni ko'rdim, rostdan konsalting bilan kelgan ekan. Bu holatiga kulishimni ham, yig'lashimni ham bilmadim. Chunki 2000 dollar pul bergan ekan. Ya'ni bundan 3 yil oldin konsaltingga. Oxirini aytib beryapti. Bu aka o'sha payt migratsiyada qabul bo'lgan. Bu akaning soddaligidan foydalanib konsalting hujjatlarini olgan u migratsiya agentligi qabul ochilgan, o'shanga topshirib bergan.
Просто topshirib berganlar uchun pul olgan. Ha, topshirib bergan. Ha. Faqat bu aka suhbatiga kirib chiqqan ekan, o'zi o'tgan suhbatdan, lekin pulni ularga topshirib qo'ygan. Migratsiya agentligi bilan ketganda, lekin biza jo'natdik degan nom konsaltingga qolib ketyapti-da. O'sha har doimgi ishlaydigan usulda. Endi bitta narsa, xorijga ishga yuborish faoliyati bu qonun bilan tartibga solingan faoliyat va bu faoliyat bilan migratsiya agentligi davlat tashkiloti sifatida, xususiy bandlik agentliklari xususiy tashkilotlar sifatida shug'ullanishadi, lekin aynan Britaniya mavsumiy ish dasturida migratsiya agentligi shug'ullanadi. Bu faoliyat bilan xususiy bandlik agentliklari ham garchi litsenziyalari bo'lsa ham hozircha shug'ullanishmaydi. Buni birinchi o'rinda tushunishimiz kerak. Keyin mana shu siz aytgan sistema konsalting o'z nomi bilan konsultatsiya, ya'ni maslahat beruvchi tashkilot hisoblanadi. Pul berishdan oldin, har qanaqa pul berishdan oldin shartnoma shartlarini ko'rishga, u shartnomasida nimalarni belgilayapti. Nafaqat Angliyaga, balki boshqa davlatlarga chiqarishda ham konsalting firmalar sizga ana shu mamlakatga vizani tayyorlab berishi mumkin. O'sha vizaga topshirib berishlari mumkin. U vizaga agar o'sha dokumentlarni tushungan holatda o'sha hujjatlarni o'zingiz tayyorlasangiz ham sizni vizangiz chiqishi mumkin. Konsalting firmalar ham ana shu bir tasodifiy holatga viza chiqadi yoki chiqmaydi degan nazariya bilan topshirishadi. Aniq hech kim garantiya bermaydi, hech kim kafolat bermaydi bu narsaga. Shu fursatdan foydalanib aytib qo'ymoqchiman, mavsumiy ish dasturida ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, faqatgina migratsiya agentligi orqali harakat qiling hamda maslahat so'rashdan hech qachon uyalmang. 1282 tuni kun ishlaydigan call centerimiz va o'zingiz qaysi hududda, qaysi viloyatda yashasangiz, har bitta viloyat markazida migratsiya agentligining filiallari bor. Ana shu filiallarga borib ham maslahat so'rasangiz bo'ladi. Hujjat tayyorlab beraman, onlayn platformaga registratsiya qilib beraman, seni yo'naltirib beraman deganlarga pulingizni sarflamang. O'zingiz qiling yoki migratsiya agentligidan yordam so'rang. Mirkomil, maslahat ikkitasi hali bo'lmadi. Bitta berdingiz endi, ikkinchisini ham ayting. Angliyaga birinchi marta bormoqchi bo'lganlarga maslahatim, ularga borib olgunigacha qadar hech qanaqa konsalting kerak emas. Borib olgandan keyin konsalting kerak. Hozir men biladiganim Britway Consulting bor. Britway Consulting insurance raqam deydi. Borgandan keyin insurance raqam ochish kerak har bir ishchi. O'sha insurance raqamini ochib beradi, yordam beradi. Qanchadir arzimagan xizmat haqqi oladi, undan ko'p olmaydi. Bundan tashqari siz mavsumiy ishlar 6 oy ishlagan payti ulardan soliq qaytarib qolinadi. O'sha soliqni O'zbekistonga kelgandan keyin o'ziga yana qaytarib olsa bo'ladi. Soliqlarni qaytarib olish to'g'risida migratsiya agentligining Telegram kanalida ham har doim e'lonlar berib boriladi. E'lonlarda ham qaysidir firmalarni biz tavsiya qilamiz. Demak, siz Britway Consultingdan olgansiz. Hamma soliqlaringizni qancha soliq qaytarib oldingiz? Bu yilga hali chiqqan yo'q. Topshirganman Britway Consultingga. O'tgan yili so'mda hisoblab aytsak 20 million so'm soliqni qaytarib olganman. O'shancha to'laganmidingiz yo qaysidir miqdor barib qoladimi? Yo'q, qoladi, chunki 6 oy mobaynida общий ishlagan summasi, ya'ni bu xarajatlar bilan hisoblagan summasi 12570 funtdan oshib ketsa, soliqini to'liq qaytarib ola olmaydi. Sababi 15000 funt ishladi 6 oyda. 12570 dan oshib ketdi ishlagan summasi. O'sha oshib ketgan summasidan 20% ni soliqdan ayirib qolinadi. Menimcha tushundi ko'pchilik. O'shani ayirib qolinib, qolgan summani qaytarib beriladi, 100% qaytarib olib bera oladi Britway Consulting. Demak, birinchi maslahat bu hech qanday konsaltinglarga ishonmaslik. Ikkinchi maslahat bu soliqlarni qaytarib olish bo'yicha. Uchinchisi-chi? Eng asosiysi qolib ketgan, borganingizdan keyin siz ishlash uchun borasiz, u yerga borib o'z haqqingizni kerakdan ortiq talab qilishingiz sizning keyingi yilga borishingizni, ya'ni to'xtatishi mumkin. Bizga norma qo'yiladi. Qo'yiladigan normalar unaqa ko'p emas. Bemalol, misol uchun men o'zim 2 barobargacha ko'p terishim mumkin normadan. Ya'ni ko'p terganimga menga bonuslar beriladi. Ya'ni nima demoqchiman? Ishlasangiz bonuslar beradi, ko'proq daromad topasiz. Agar boyagi normalarni bajarmasdan faqat men soatda vaqtim o'tsa bo'ldi, soatim o'tsa bo'ldi deb yurganlar keyingi yilga chaqirilmaydi. Ya'ni bu yerda ham yaxshi ishlaganlarga keyingi yilga taklifnoma keladi, qolganlarga yo'q. Demak, sizni asosiy mavsumiy ishdagi shug'ullanganingiz bu qulupnay dalasida ishlash. To'g'rimi? Bizning firmamiz faqatgina qulupnay. Boshqa meva yoki sabzavot deymizmi, meva deymizda.
meva Demak, qulupnay pishish yetishtirmaydi. davriga chaqirishadimi shunda? Bizlarni firmamiz bu yil fevralda ochiladi. Ya'ni fevralda ham 15 ta sheriklarimiz ketadi. Ya'ni ular boradi, parnik ustida klyonkalarni yopadi, ichida qulupnaylar ekadi. Biz borgancha qulupnaylar pishirib tayyor qilib qo'yadi. Keyin siz terasiz. Biz terib boshlaymiz. Qaytishda biz qulupnayni terib, parniklar, klyonkalarni ochib, qishga yopib kelamiz firmani. Qarang, endi chemodan yig'ish bo'yicha ham tavsiya bersangiz, nimalarni olishsa u yerda ko'proq kerak bo'ladi? Mana buni olib kelsam bo'larkan, O'zbekistonda arzon narsa edi-ya degan bir narsalar bo'ladimi? Bor aytganda, asosan yomg'irli ob-havo bo'lganligi uchun albatta rezina etik bo'ladi. Rezina etik, dajdavek deymiz, yomg'irdan himoyalovchi kiyimlar iloji boricha qishdami u yozdan farqi yo'q. Har doim bo'lishi kerak. Обязательно etik, dajdavek bo'lishi kerak. Shu yerdan sotib olib ketishsin demak. Endi arzon, arzimagan pul, ya'ni bu chamadanda katta joy egallamaydigan narsalar. Bundan tashqari tavsiya berardim. Misol uchun dorilar, ya'ni oddiy bosh og'riq dori bo'lishi mumkin, qanaqadir isitmani, Birinchi yordam dorilar. O'sha dorilarni maslahat beraman o'z bilan olib olish uchun. Chunki bir kunlik ishidan kechib, boyagi bansaga borib, dorixonaga borib kelishingiz O'zbekistonga o'xshab har qadamda dorixona yo'q. Yo'q, to'g'ri. O'shaning uchun maslahatim shunaqa dorilarni o'zi olsa, menimcha menga rahmat aytib borib olgandan keyin. Yaxshi ham olib kelgan ekanman deb. Shunday, obunachilarning juda ko'p savollar keldi. Hozir birinchisini o'qisam, shunga javob berib o'tsangiz. Mavsumiy ishga bormoqchi bo'lganlar, ya'ni birinchi bormoqchi bo'lganlar to'liq ma'lumot qayerdan olsa bo'ladi? Misol uchun yoki faqatgina Telegramda e'lon qilinadimi yoki migratsiyani filiallari bor, har bitta viloyatda, o'sha yerdan ma'lumot olsa bo'ladimi? O'sha haqida to'liqroq obunachilarimga ma'lumot bera olasizmi? Albatta bera olamiz. Angliya mavsumiy ish dasturida ishtirok etmoqchi bo'lganlar nafaqat migratsiya agentligining xorijda ish va migratsiya agentligi Telegram orqali, balki migratsiya agentligining 1282 qisqa raqamlari orqali hamda har bitta viloyat markazida joylashgan hududiy filiallarimiz orqali ham ma'lumot olishlari mumkin. Qachon mavsumiy ishga yana ochiladi, mavsumiy ish haqida umuman tasavvurga ega bo'lmaganlar ham barcha savollar bilan murojaat qilishsa, biz albatta to'liq javob beramiz va mavsumiy ish dasturi bo'yicha boshqa hech qanday bir litsenziyaga ega bo'lmagan konsaltinglarga yoki bir shaxsiy tanish bilishlaringizga ishonib, pul sarflab, shaxsiy hujjatlaringizni taqdim etish holatlariga yo'l qo'ymasligingizni so'raymiz. Yana bitta savolim bor. Mavsumiy ishga qabullar haqida to'liqroq ma'lumot bera olasizmi? Ya'ni bu qabul bir yilda bir marta ochiladimi yoki 2 martami yo bu vaziyatga qarabmi? Shu haqida obunachilarim juda ko'p so'radi. Shu haqida ham bir ma'lumot berib o'tsangiz. Demak, migratsiya agentligining rasmiy sahifalarida e'lon qilinganidek, migratsiya agentligi har doim xalqaro ish beruvchilar bilan juda ham bir muvaffaqiyatli muzokaralar olib boryapti va Angliya mavsum ish bo'yicha ham nafaqat bir yilda bir marta, bir yilda 2 marta bo'lishi ham mumkin. Bu kutilayotgan ijobiy holat. Shu muzokaralar natijasi albatta mavsum ishga bo'lgan qabullarni ko'paytirishga olib keladi. Bundan tashqari, Angliya mavsumiy ish bo'yicha migratsiya agentligida o'sha falonchi kuni hujjatingizni topshirasiz, ochiladi degan e'lonlar kamida 10 kun oldin beriladi. Buning uchun har doim xorijda ish Telegram kanalini kuzatib borish kerak va 10 kun oldin ma'lumot bergandan keyin yana eslatiladi. Eslatib o'tamiz, shu chislolarda migratsiya agentligining platformasidan emas, balki ish beruvchining to'g'ridan-to'g'ri elektron platformasiga hujjat topshirishingiz mumkin, platforma ochiladi degan ma'lumot beriladi. Birdaniga platforma ochilar ekan deb shoshilib topshirish ham shart emas. 10 kun ochiqtirdi. Agar bu yil e'tibor bergan bo'lsangiz, 10 kun davomida xotirjam konsaltinglarga pul berib emas, o'sha yaqinlaringizdan migratsiya agentligidan so'rab, tartibma-tartib nima topshirish kerak bo'lsa, talab doirasida topshirib, keyin onlayn taklifnoma kelishini kutish kerak. Onlayn taklifnoma ish beruvchilar demak 6000, 7000, balki 10 minggacha bo'lgan nomzodlarning ichidan o'zlariga to'g'ri keladigan tanlab taklifnoma yuborishadi. Taklifnomaki siz o'tdingiz, falonchi kuni sizni onlayn testga taklif qilamiz. Keyin onlayn testda ham saralash bo'ladi. Onlayn testda ham muvaffaqiyatli o'tganlar keyin offlayn suhbatga chaqiriladi. Ya'ni ish beruvchilarning o'zi O'zbekiston hududiga kelishadi. Bu yil Samarqand viloyati va Toshkent shahrida bo'lib o'tdi bu suhbatlar va suhbat jarayonlarida oxirgi shu ishga taklif qilinadiganlarni e'lon qilinadi.
Xayr, salomat bo'ling, o'zingizni asrang. Instagram va YouTube sahifamizda yana qaysi davlatda muvaffaqiyatli ishlab kelgan hamyurtlarimiz bilan suhbatlar sizga qiziq bo'lishini yozib qoldiring. Biz albatta suhbatni uyushtiramiz.